O'tir. Oldinga Nima deyapti ular? Oldinga qarab o'tir, batang, senga emas, bizga gapirish. Ha, Davron, ha, Akbar, nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Toza botanikka ayting, romkasidan chiqmasin, normal общение qilaversin. Nima, sen otangni uyida o'tiribsanmi? Tushunmadim, adam gapirmang. Kimsan shu adam aralashtirgan? Otam gapirish sizga emas, короче. Mana sani otangda hech qanaqa husumatim yo'q. Man shunchaki ustoz kimligini bildirib qo'ymoqchiman. Payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hurmat qilasanmi? Yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rsang, hech o'ylab ko'rganmisan? Hattoki payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ham ustozlari bo'lgan. Jabroil alayhissalom. Ustozni hurmat qilish yoki qilmaslik bu senga bog'liq. Uzr, ustoz, boshqa qaytarilmaydi. Boshqa hurmatsizlik qilmayman. O'tir joyingga.